Generalning muhabbati.冰晶，喂，冰晶，喂，冰晶，喂，冰晶，米娜奥达丁，奥达丁。奥达丁，不听不闻不愿怀中向上，与你别人交加怎无牵。Zotoliylari, yang xoqoni xat yo'llabdi. Bering. Yaxshi niyat bilan buyuk Tsin xoqoni bilan sulh tuzgan edim. Zotoliylari vijdonsizlik qilishini kutmagandim. Bunga toqat qilmayman. Va'da qilinganidek, Bayping Tsingni qo'yib yuborganingiz ma'qul. Aks holda sulhni bekor qilib yana muharibaga qaytamiz va to abad shunday bo'ladi. Qo'y terisidagi bo'ri menga qarshi chiqishga haddi chiqqanda sulh tuzishni so'rarmidi? Chenbei shahzodasi Chubejeydan darak bormi? Uni izlash kerak. Xo'p bo'ladi. Shoshma. Ehtiyot bo'l. Bu sir bo'lib qolishi kerak. Chenbei shahzodasi g'oyib bo'lganini harbiylardan hech kim bilmasin. Tushundim. Zot oliylari, Yan Xoqoni Baypingtingni izlayapti. U tirik bo'lishi mumkinmi? Baypingting halok bo'lishi mumkin emas. Yan Xoqoni uning evaziga 15 ta mis koni bergan. Men bunday bitimdan voz kecha olmayman. Bu katta xato bo'ladi. Hech tushuna olmayman. Baypingting oddiy bir xizmatkor bo'lsa, nega endi Yan Xoqoni u uchun shuncha ko'p haq to'ladi? Maqsadi nima uning? Bordi-yu qizning vasliga yetmoqchi bo'lsa, paysalga solib o'tirmay, allaqachon haramaga olgan bo'lardi. Yoki ehtimol Baypingting biz bilmagan 15 ta mis koniga arzigulik sirlar kalitidir. To'g'ri fahmlabsiz. Buni kimdir bilishi aniq. Xoqon tashrif buyurdi. Lozimdamiz. So'roq natija berdimi? Hozircha yo'q, zot oliylari. Nima? Zot oliylari, bu yigit toshdek ekan.
ko'p qiynoqqa soldim, baribir gapirmayapti. Bo'shating. Nima? Bo'shating uni. Xo'p bo'ladi. Yo'q, qarash qilma. Shaxsan senga adovatim yo'q. Iskanjada qolsang ham churq etmabsan. So'ngaklaring shu qadar mustahkammi? Inson sadoqatiga tasannolar aytaman. Menga do'st bo'lsang. Do'st? Dushmanimning dushmani do'stim degan gapni eshitganmisan? Yan Xoqoni menga dushman. U sening ham ag'yoring. Shu vajdan ham ikkimiz do'stmiz. Bekor gap. Sinan qo'rg'onga uyushtirilgan hujumda qo'lingiz bor. Siz ham bizga dushmansiz. Demak, meni do'st bilmaysan. Bay xonimchi? U do'sting ekanligi aniq. Pinting singlimi? Uni nima qildingiz? Hey yigit. Singlingga jon kuyarliging ko'rinib turibdi. U kecha Chimbey shahzodasi Chu Beji bilan qochib ketgan. Shu yerda, Tsin saltanati hududida. Muddaoingiz nima? Uni ta'qib qila ko'rmang. Qo'yvor. Ta'qib. Bay Pingtin og'ir yarador. Joni qil ustida. Uni ta'qib qilishga hojat bormi? Nima dedingiz? Singlim. Sen qo'yvor. Qo'yvoringlar meni. Bay Pingtin iste'dodli edi. Afsus, umri qisqa ekan. Unga aloqam yo'q meni. Ammo qutqarish uchun ham hech qanday sabab ko'rmayapman. Mendan nima istaysiz? Bu boshqa gap. Ayt. Nega Yan Xoqoni u deb qayg'uryapti? Balki shunda omon qolarsan. Tushunarli. Gapirmasang, meni shafqatsizlikda ayblama. Soqchi. Shu yerdaman. Bay Pingtin o'ldirilsin. Xo'p bo'ladi. Aytaman. Aytaman, uni o'ldirmang. Aytasanmi? Gapir, qulog'im senda. Bariga. Harb ilmi sabab. Harb ilmi? Bu bilim Bay Pingtinga ajdodlaridan meros qolgan. Harb ilmini bilgan butun dunyoni zabt etadi. Bu ayolning ahamiyatini endi bildim. Ammo o'sha telba Mujunsu hech nimaga erisholmaydi. Negaki, butun dunyo meniki bo'ladi. Meni aldadingiz. Pingtingdan foydalanmoqchisiz. Siz ovozini o'chiring. Endi u bizga kerak emas. Xo'p bo'ladi. Yolg'onchi. Seni o'ldiraman. Singlimga azor berma. Iltimos. Simaxun. Nima gap ekan? Yan saltanati josusi Dunjon qo'lga olindi. U o'ta maxfiy davlat hujjatlari va harbiy hisobotlarni o'rgangan. Yan saltanatining g'arazli manfaatlari yo'lida harakat qilgan. Dahshat! Yaramas ayg'oqchi. Yaramas ayg'oqchi. Savalab o'ldirish kerak uni. Yoshkinayu kirdikorlari dahshatli. Shunda saltanatimiz tinchiydi. O'lim! O'lim! Shukurki vaqtida qo'lga olishibdi. Qanchadan qancha askarlarimiz halok bo'ldi uni deb. Qiynoqlarga solib o'ldirish kerak uni. Boshimizga balo olib keldi. Josusga o'lim! O'ldiring uni! Bu maxluqqa omonlik yo'q. O'ldiring! Qiynoqqa solib o'ldirish kerak uni.
Ko'zingni och. Singlim. Bunday qilmaganing ma'qul. Chubayje. Hech ehtiyotsizlik qilmasding. Yordam bering. Qanday qilib? Bu tuzoq. Har bir arqonga qo'ng'iroq bog'langan. Qilt etsang tuzoq ishga tushadi. Qo'ng'iroq jaranglashi bilanoq soqchilar maydonni qurshab oladi. Va ikkingiz bu yerdan keta olmaysiz. Nega meni aldab ketding? O'tgan kecha bir-birimizga aytganlarimizni unutdingmi? Nahot chorasini bilmasangiz. So'nggi bor imkon beraman. Men bilan yur. Siz bilan bormayman. Dunjoni yolg'iz tashlab ketmayman. Undan ko'ra shu yerda o'lganim ma'qul. O'tgan kecha, o'tmishda nimalar bo'lgani muhim emas. Siz doim o'z istaganingizni ustun qo'yasiz. Uni olib ket. Dunjo, ketdik. Mahbusni olib ketishyapti. Qurshovga oling. Mingash. Chubeji. Siz nima qilasiz? Darvoza ochiqligida qochib qolinglar. Joning omon qolishini istayman. Hujumga. Ketinglar. Darvozani yoping. Ishlang ularni. Yosh janob qayerda bilasanmi? Ha. U bilan ko'rishim kerak. Otni menga ber. Qaytishim lozim. Esing joyidami singlim? Bazor qochib keldik-ku. Nega yana qaytmoqchisan? Simaxun meni qidiryapti. Shu sabab seni qatl qildirmoqchi edi. Bunga Chubejining daxli yo'q. Uning halok bo'lishiga yo'l qo'ya olmayman. Chubeje, sen saltanat shahzodasi. Simaxun uni o'ldirishi mumkin emas. O'ldirgan taqdirda ham bu Sinan qo'rg'onidagi qirg'in uchun qasos bo'lmaydimi? Xiyonat uchun o'limga hukm etadilar. Chubejiga buni ravo ko'rmayman. U bizni qutqardi. Sin'an ahli uchun qasosni boshqalar olishi kerak emas. Singlim. Chenbei shahzodasidan bu ishni kutmagan edim. Barayon. Uni o'sha yalmog'i sehrlab olgan. Butkul aqldan ozibdi. Makorani jazodan qutqarib qolmoqchi bo'lganmish hatto. Nahotki aql bovar qilmaydi. Zot oliylari tashrif buyurdi. Xoqonimiz omon bo'lsinlar. Boshimizga soyabon bo'lsinlar. Turingiz. Rahmat zot oliylari. Nimani muhokama qilyapsizlar? Zot oliylari. Chenbei shahzodasi Chubeji
دشمن طرف بلند همکارلیک خلیب جنایتچنی قاچرب یبارگنیمش بو یانگیلیک نی اشتیب تشویشلنیب تورپمیز بو گپ قایردن چیقدی زاتی آلیلری بیر ایماس اوچ منبادن شونده معلومات آلدیک بو گپلر اساسسیز مشمش ترقلشیگه یول قویماسلیک درحال غیبتچنی توتیب جزالش لازم اوزینگیزدن قالر گپ یوق زاتی آلیلری مشمش تیز ترقلدی گپ اول باشده کمدن چیققانینی بیلیش امر محال بوندن تاشقاری سونگی پایتلرده چین بی شخزادسی قوشن آرسته کورنمدی اسکرلر سراسیمگه تشکن اولر هم مشمشگه ایشانیب قالیشی ممکن زاتی آلیلری من چین بی شخزادسی بونده خیانتگه قول اورشی ممکنلیگیگه ایشانمایمن اما کندن کن شبهه گمان کوچاییپدی شخزاده یاشیرینیب یوراورسه آقابت شخزاده چیچک بولگن شو سبب تشقرگه چکشی ممکن ایماز حربیلر آرسیده مشمش ترقلشی اچینارلی شخزاده خستلیگیدن فایدالنیب قوشینیمیزنینگ جنگاوار روحونی سیندیرماقچی بولگانلر چیچک tushunarli zoti oliylari modomiki shahzodaning o'zi inkor etolmas ekan mishmishni qanday to'xtatish mumkin kim yana gap tarqatsa qatl ettiring uch kun muhlat mishmishlarga chek qo'ying qaysi bo'linmada gap chiqsa sardor jinoyatchining boshini olib kelsin آقلانه قرار keting. Xo'p bo'ladi. Zoti oliylari. Ko'zimga qarashga hadding sig'yaptimi? Buyuk Sen saltanatining shahzodasi hibsga olinsa, bir ayolni deb jinoyatchini qochirib yuborsa, bundan biroq xabar topsa, men kim degan odam bo'laman? Saltanat shani nima bo'ladi? Yengilmas degan nom olgansan. Xalq nazdida qahramonga aylangan eding. Endichi? O'limga loyiq xiyonatkorsan. Sharmisor bo'lding. Bu zoti oliylari qo'ygan tuzoq edi. Uni qo'lga olishlarini istamayman. O'zga choram yo'q edi. Yat! Bir ayolni depa? Kim bo'libdi u? Hatto mendan ham ortiqroq ko'rdingmi? O'sha ayol. Meni borlig'im. Kerak bo'lsa, u uchun o'lishga ham tayyorman. Seni jodulab oldimi? Mayli. Zoti oliylari. Meni jazolang. O'limga loyiqman. Hafsalamni bir qilding. Jazolaymi? Aybingni oshkor qilaymi? Ayonlar bosh ko'targan, ularni bazo'r tinchitdim. Istasam seni jazolashim mumkin edi.
allaqachon boshingdan judo bo'lgan bo'larding. Javobgarlikni o'z zimmamga olaman. Boshimni olsalar ham mayli. Afsuslanmayman. Bo'lishim mumkin deb o'ylayapsanmi? Bu tanu jon senga tegishli emas, bilsang. Tomirlaringda oqayotgan qon kundada emas, muharabada to'kilishi kerak. Surbetlik qilib o'zini oqlashini-chi? Chimbe shahzodasi yov bilan til biriktirdi degan mishmish tarqaldi. Chorasi bitta. G'alayon ko'tarilmasligi uchun. Sen ommaning ko'z o'ngida Bay Pintinni qatl etishing kerak. O'tinaman zot oliylari. Men shaharlar, saltanatlarni zabt etishim, muharabada jon berishim mumkin. Ammo hech qachon uning jonini olmayman. Gapimni tushunmadingmi? Senga sarflagan shuncha vaqtim, aytgan shuncha so'zim behudami? Uni o'ldirmayman. Yo'q, hech qachon. Shafqat qiling, Xoqon. Shafqat qilay? U sen an shahzodasiga xizmat qilgan. U senga shafqat qilarmidi? Bay Pintinni deb asirni qo'yib yubording. Butun saltanatga mish-mish tarqadi. Agar sen bo'lmaganingda hech kim uddalay olmasdi bu ishni. Og'ir yaradorsan. Bu yerda qolishing mumkin emas. Men bilan saroyga qayt. Eng yaxshi tabibga davolataman. Sen yaxshisi iltijo qil. Bay Pintin qo'limga tushmasin. Mendan o'zga sen uchun kuymaydi. Hali bunga iqror bo'lasan. Soqchi. Buyuring. Olib keting. Xo'p bo'ladi. Qol. Pisha. Zotolilari, iltimos, tinchlaning, o'zingizni ayang. Zotolilari, bu zoti olinglar. Tez, yig'ishtirib olinglar. Yana Chinbei shahzodasi deb siqilyapsizmi? U yosh, qiziqqon. O'sha jodugar uni avrab olgan. Bir boqishda oshiq bo'lib qolgan bo'lsa kerak. Zoti olinglar. Men aytdi dersiz. O'sha jodugar o'lsa, shahzoda uni unutadi. Hammasi iziga tushadi. Afsuski, uning qiliqlariga chidashga majburman. Saltanat Chinbei shahzodasiday sarkardani yo'qotsa, sarbonsiz karvonga, tayanchsiz uyga o'xshab qoladi. Uni o'ldira olmasligimdan darg'azab bo'lib ketyapman. Ne qilay, ilojsizman. Bu yuk Sin saltanatining xavfsizligi uning zimmasida. G'azabga erk bermang. Onamning so'zlarini qaytaryapsiz. Ochdan o'lib qolmasligi uchun itingni boqasan. U uyini qo'riqlaydi. Bo'ri esa o'rmonda ov qilib o'ziga yemish topadi. U jangu jadallarga yaraydi. Iting quloq solmasa, urasan. Bo'ysinmas bo'rini esa o'ldirib qutulasan. Chubeje bo'ri. Zotolilar,
Shahzoda bolalikdan saroyda 14 yoshda ilk bor jangga kirib shuhrat qozondi. Jonini xatarga qo'yib, saltanatimizni himoya qilib kelyapti. Chubey Jey mohir, sadoqatli sarkarda. Bas. Qaryapsiz, jo'g'i. Bir gapni ko'p ta'kidlaydigan bo'libsiz. Xislatlarini bilaman. Yo'qsa uni lashkar boshi qilmasdim. Charchagan bo'lsangiz kerak. Fonsin saroyiga ketyapsizmi? Men xoqonman. Hech kimga hisobot berishim lozim emas. Zotoliylari, buyrug'ingizga ko'ra Chu Beijeni xiyonat haqida mish-mish tarqatdim. Buyuk sarkardaning obro'si bir pul bo'ldi. Kuni bitti hisob. Yasha. Barakalla. Chu Beijen chindan ham seni sevib qolgan ko'rinadi. Bir ayoldan shuncha muammo. Bunday bo'lishi Sima Xunning xayoliga ham kelmagan bo'lsa kerak. Janob, u Pintingga jabr qiladi. Bay Pinting nihoyatda aqlli qiz. Bu vaziyatdan ham chiqib keta oladi. Qachon hamma odamlarim to'planadi? Odamlarimni zot oliylarni qarshi olish uchun jo'natdim. Xotirjam bo'ling. Askarlar ot ulovini tayyorlashga ulguramiz. Ish qilib rejamiz amalga oshsin. Pinting. Ishonchim komilki, u biron chorasini topgan. Bu qanday ovoz? Askarlar va otlar yetib keldi. Buncha tez. Sen ham menga xiyonat qilding. Meni o'ldirib qutulmaysan. Otga mining, janob. Ortidan. Zot oliylari tashrif buyurdi. Xush kelibsiz, zot oliylari. Turingiz. Zot oliylari.
davlat ishlarini o'ylayverib toliqqansiz. Kesiyan, simob olib kel. Xo'p bo'ladi. O'qilab qo'yayman. Zotoliyalari simob keltirdim. Zotoliylari. Simob mo'jizakor kuchga ega. Tanani yayratib, aqlni tiniqlashtiradi. Go'yo yosharib, kuch-quvvatga to'lgandek bo'laman. Boqiy hayot bag'ishlovchidir. Afsuski, u bor yo'g'i 10 dona. Shuning yordamida anavini o'ldirishdan tiyilyapman. Aslo kuyinmang. Zoti oliylarga nimaga zarur bo'lsa, hammasi bisyor. Otam, dur, sizga darmon bo'layotganidan xabardor. Shu sababli Davus uni chaqirtirib, simob tozalashni buyurdi. U kecha-yu kunduz astoydil ishlayapti. Dori tugayotganini o'ylab tashvishlanmang, yetkazib berishadi. Xo'pmi? Unda juda soz. Bosh vazirdan minnatdorman. Umrimiz Zoti oliylari xizmatiga baxshida. Siz salomat bo'lsangiz, bizlar baxtiyor. G'amxo'r va mehribon rafiqam bor. Ko'nglimdagini bilasiz. Janob Van. Nima gap? Bor. Xo'p. Zoti oliylari bir qiz huzuringizga kirishga izin so'rabdi. Menimcha u Bai Pingqin. Bai Pingqin? Mana, top keldik. Ko'z qo'lini yeching. Xo'p bo'ladi. Kir. Zot oliylari, uni olib keldik. Xizmatkor Bai Pingqinning ta'zimini qabul eting. Nahot bu sen. O'lib ketishing mumkin edi. Yaratganning marhamati bilan omon qolding. Sarson-u sargardon bo'lmay, sog'-omon huzurimda turibsan. Aminmanki, o'ylamay ish qilmaysan. Endi chorasiz qolgach, qanday reja ko'zlading? Rejam yo'q, zotoliylar. Burchimni ado etgani keldim. Burch? Kimning oldida? Chimbey shahzodasi Chubeyje oldida. Unga yetkazgan jarohating kammi? Sho'rlik jon taslim qilay deb turibdi. Shahzoda yo'q bilan kelishuvda ayblanibdi. Uni qutqarmoqchiman. Qiziq gap bo'ldi-ku. Qanday qutqarishing mumkin uni? Chubeyje omma oldida meni qatl etib, aybsizligini isbotlasin. Shunda uni xiyonatda ayblay olmaydilar. Azizam, eshitdingizmi? Bu ayol juda g'alati. U hatto menga yoqadi ham.
Bay Pintingdek ko'ngli toza, zehnli qiz hammaga yoqishi tabiiy. Chinbe shahzodasi oshiq bo'lib qolgani ham bejiz emas. Bordi-yu rad etsam-chi? Bu ishim bilan zot oliylarining mushkulini oson qilmayapmanmi? Aql o'g'iti bilan emas, qilmishi bilan ibrat bo'ladi. Chinbe shahzodasi xiyonat qildi. Uni qatl etmog'ingiz darkor. Nahot nufuzli amaldoringiz dushman mamlakat fuqarosi bo'lmish noma'lum ayolni qutqarish uchun jon fido qilishidan g'azablanmaysiz. Sin saltanati gullab yashnagan davrda Xoqon Chinbe shahzodasiday jasur sarkardasidan ayrilmasin. Zot oliylari o'zgiga tobe bo'lib qolishni istamasligiga aminman. O'tinib so'rayman Xoqon, menga imkon bering. Biron hiyla o'ylagan bo'lmagin yana? Yo'q, aslo. Harb ilmiga oid bitiklarni o'qigansan deb eshitdim. Agar men uchun jang uslubini tuzib bersang, burchini ado etishing va Chubeyjeni qutqarishingga imkon berishim mumkin. Bilmayman dema. Aks holda Yan Xoqoni seni 15 ta mis koniga almashmagan bo'lar edi. Kelishdik. Buning uchun saltanatdagi harbiy holatdan voqif bo'lishim kerak. Avval Chinbe shahzodasini ozod qilsangiz. Harbiy bitiklarni qog'ozga tushirib berishing bilan ozod qilaman. Sizga yordam beraman zoti oliylari. Bay Pingting kuzatuvda bo'lishi lozim. Mayli. Har ishda madadkorimsiz. Behad minnatdorman. Bay xonimni sizga topshirdim. Natijani kutib qolaman. Xo'p bo'ladi. O'zingizni asrang, Xoqon. Yuzing oydek. Sohib jamol qizsan. Ammo nigohing ayyorona. Tulkiga o'xshaysan. Zinqarcha. Meni kimligimni bilasanmi? Eshitishimcha, Sin Xoqonining haramida rafiqasidan o'zga ayol bo'lmagan. Yillar davomida u birgina ayolni arzanda qilib kelgan. Yoshingizga qaraganda siz malika emassiz. Taxminimcha, zoti oliylarining kanizagi bo'lsangiz kerak. Qanday hadding sig'di? Hinsian. Chindan ham aqllisan. Ammo bu baxtingmikin yoki baxtsizliging? O'zing uchun hal qilib ol. Malika. Sen erkaklarni mutlaqo bilmaysan. Layoqatsiz, qarib, so'nib borayotgan xotin kerakmas unga. Har tamni totib ko'rishni istaydi. Bu hayot o'yini bilsang. Siz oqlasiz. O'ylaymanki, keksayib, qari mashuqaga aylanadigan kuningiz tadorigini ko'rib qo'ygansiz.
Bay Pinting. Sen bilan bahslashni istamayman. Toki mening nazoratim ostida ekansan, kuningni ko'rsataman. Kesyan, buyuring.